Yana bir urinish, ammo bosh qismi, ha, inobatxonning bosh qismiga yetdi. Zarba, yana bir zarba. Oh, mana bu sahna hisobga olinadi. Ajoyib zarba bilan endi katta farqda oldinga chiqib oldi Ulug'bek. Yiqilib ham tushdi o'zi, lekin o'sha buring hisobiga ochko raqibga beriladi, ammo farqni u yiriklashtirib oldi. Ya'ni 5 ochko ishlash zamirida o'zi yiqilib tushgan tufayli raqibga bir ochko beryapti. Bu hech narsa emas, davom ettirsa bo'ladi. Yana 56 soniya qolyapti. O'rtadan nazorat qilyapti. Hammasi joyida. Oxirgacha shunday olib borsa bo'ladi. Raqib ham kutyapti. Aylanma zarbasi o'tgani yo'q. Raqibning u yiqilib tushdi. Muvozanatni yo'qotdi va taqdim etiladi ochko bizga. Yana bir urinish. O'sha markazdan siqib chiqarishga harakat va keyingi zarbaga tayyorgarlik desak bo'ladi buni. Ulug'bek to'la nazorat qilyapti. Har qanaqasiga nazorat qilyapti. Oxirgi soniyalarda uning taktikasiga ham e'tibor beramiz, chunki yordaniyalik raqib ham tushunib turibdi. Hozir u finalni boy berishi mumkin. Finalni boy berishi mumkin. Shu boisdan ham tabiiyki harakat qiladi aylanma zarbalarga. 360 daraja hozir aylanib zarba yo'llashni maqsad qilgandi, chunki boshqachasiga yetib olish qiyin, boshqachasiga farqni yo'qqa chiqarish qiyin. Farq katta bo'lib ketdi. Buni bu murakkab zarba hisoblanadi. Doim ham maqsadiga yetavermaydi bunday zarbani. Qo'lni o'tkazib futbolchilar boz ustiga zarba o'tkazib yuborishi mumkin. Oyoq bilan tashqi tarafdan urinib ko'rdi. Oh, aylanma zarba Ulug'bekda ham. Bu endi 180 daraja aylanib u bosh qismiga zarba berishni maqsad qilgandi. Ortdan Tvitchagin boshga biroz farq qisqardi, boshga emas tanaga qisqardi farq. Ehtiyot bo'lish lozim, biroz og'riq ham his qilyapti. Bo'ldi, bo'ldi menimcha. Oxirgi soniyalar, bo'ldi. Ulug'bek Rashidov Osiyo o'yinlari chempioni, Olimpiya o'yinlari chempionligidan so'ng endi u Osiyo o'yinlar chempioniga ham aylanmoqda. Butun hamyurtlarimizni tabriklaymiz. Navbatdagi oltin medal ikkisiga ham bravo. Ulug'bekka alohida tasannolar. Delegatsiyamiz hisobiga navbatdagi oltin medalni, 6-chi oltin medalni taqdim etdi Ulug'bek va biz umumiy jadvalda yuqorilayapmiz. Rahmat Ulug'bek, rahmat uning murabbiylariga, rahmat taekvondochilarimizga va mana shu bahsni kuzatib borgan barcha hamyurtlarimizga oltin medal muborak bo'lsin do'stlar, hammangizga.